Agar brokeringiz asabini azgina o'ynagingiz kelsa, voy bu bola qanday qilib narxlarning harakatini aniq topvotdi deyishni xohlasangiz, videoni albatta oxirigacha diqqatli bilan ko'ring. Bugungi videoda siz bilan Elliot to'lqinlarining kelib chiqishi, Elliot to'lqinlarini oddiy qilib tushunishimiz, Elliot to'lqinlarining asosiy qoidalari, Elliot to'lqinlarini ishlatilish usullari va bonus sifatida Elliot to'lqinlarini avtomatik chizadigan indikatorlarni qatdan olishingiz, qanday o'rnatishingizni videoning oxirida aytaman. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Elliot to'lqinlarini kelib chiqishi. Xullas, bu ajoyib to'lqinlarni yaratuvchisi haqida qisqacha tanishib o'tamiz. Demak, Wikipediyaga murojaat qilganimizda bizga quyidagicha ma'lumotlarni, ya'ni Ralph Nelson Elliot amerikalik buxgalter va muallif bo'lib, fond bozori ma'lumotlarini o'rganish, uni trader psixologiyasining siklik tabiatining tafsifi va texnik tahlil shaklini to'liq tamoyilini ishlab chiqarishga olib keldi. U moliya bozoridagi tendensiyalar va o'zgarishlarni aniqlaydi va hokazo. Tug'ilgan sanasi 1871 yil 28 iyul Kansas Amerika Qo'shma Shtatlarida va o'lgan sanasi 1948 yil 15 yanvar Kings Park New York Amerika Qo'shma Shtatlari. Xullas, oila bola chaqalari haqida to'xtamaymiz, chunki bu bizga foydasi yo'q. Asosiy diqqatni qanday qilib Elliot to'lqinlarini paydo bo'lganiga qaratamiz. Asosiy va dastlabki kasbi buxgalterlik bo'lgan, demak, soqqani qatdan va qandoq kelishini juda ham yaxshi bilgan Elliot. Yoki bo'lmasa birovi soqqasini sanash joniga tekkanidan bo'lsa kerak, o'zini treyderlik rolida sinashga qaror qiladi. Balkim pensiyada o'tirish joniga tekkanidan ham bo'lishi mumkin. Buni aniq hech kim bilmaydi. Xullas, 1930-yildan boshlab Ralph Nelson Elliot fond bozorlarini titkilab, ko'p emas, kam emas 70 yillik indekslar grafikini tahlil qilib, o'zini natijalarini Charles J. Collins bilan birgalikda 1938-yilda The Wave Principle to'lqin nazariyasi yoki boshqacha qilib aytganimizda to'lqinlar prinsipi nomli kitobini yozadi. Xullas, Elliotni fikricha, insoniyat sivilizatsiyasida hamma narsa qanaqadir o'ziga xos ritmik tartibda bo'lar ekan. Shuning uchun bu ritm yoki to'lqin amplitudalari deymiz ammo kelajakka cho'zilishi mumkin. Bu esa moliyaviy bozorlarni keyingi harakatini prognoz qilishni imkonini beradi. Elliotni bu gaplari va bu chiqargan kitobi hali hayotligi paytida hech kim tomonidan unaqa jiddiy qabul qilinmadi. Bu to'lqinlarni Wall Street'da esdan chiqib ketmasligiga Charles Collins o'zini Elliot Wave Principle, o'zbekchada Elliot to'lqinlari prinsipi kitobi bilan hissa qo'shadi. Undan keyin 1950-60-yillarda Hamilton Bolton to'liq Elliot to'lqini nomli kitobini chiqaradi. Xullas, Boltondan keyin Alfred John Frost bu to'lqinlar bilan qiziqib qoladi va o'zini shu yo'nalishga bag'ishlaydi. Lekin undan keyin bu mavzuni ommalashtirish va bizgacha kelishiga katta hissani qo'shgan shaxs Robert Proctor bo'ladi. Robert R. Proctor Jr. amerikalik moliyaviy yozuvchi va moliyaviy bozor tahlilchisi. Bugungi kunga qadar Proctor Elliot Waves bo'yicha eng yaxshi mutaxassis hisoblanadi va uning elliot.com veb-sayti bu borada dunyodagi eng yaxshi manba hisoblanadi. Etta juda ko'p ajoyib prognozlar mavjud. Masalan, uchun Proctor veb-sayti mutaxassislari 2008-yildagi inqirozni u paydo bo'lishidan bir necha yil oldin muammosiz prognoz qilishgan. Xullas, nima demoqchiman? Bu insonlarning hammasi bizgacha qilinishi kerak bo'lgan hamma qiyin ishlarni qilib bo'lishgan. Bizga bo'lsa bor yo'g'i shu sodda qilib chiqarilgan tizimni tushunib olish qoladi xolos. Elliot to'lqinlari qoidalari, uni qanday ko'rinishi va shunga o'xshagan qiziq narsalarni bo'lsa, hozir siz bilan sekin ko'rib tanishib chiqamiz. Elliot to'lqinlarini oddiy qilib tushunishimiz. Elliotning so'zlariga ko'ra, bozor birinchi 5ta impuls va 3ta correction to'lqin shaklida harakat qiladi. Bu nima degani, qanaqa u desiz, hozir hammasini ko'rib chiqamiz. Keling, birinchi 5ta impuls to'lqinini bo'linglab tushunib olamiz. Yuqoriga yo'nalgan trend. Uptrend holatidagi vaziyat. Birinchi to'lqin buqalani ishga kirishishi bilan boshlanadi. Qoida tariqasida bu aktivni sotib olish vaqti kelganiga qaror qilgan treyderlarni birinchi qadami bo'ladi va narx ko'tarila boshlaydi. Ikkinchi to'lqin ayiqli buqalani damga chiqarib, ishga kiradigan paytda betta treyderlar birinchi to'lqin tugadi deb sdelkadan chiqishadi va natijada narx pasayadi. Biroq narx pastki minimumlarni yangilamaydi va narx harakati yana o'zgaradi. Uchinchi to'lqin
to'lqin. Buqala dam ob bo'lishganidan keyingi yangi harakati. Bu to'lqin odatda eng kuchli va uzoq harakat to'lqini deb hisoblanadi. Bu yerda treyderlarning asosiy qismi narxga e'tibor berishadi. Oddiy qilib aytganda, bozorda hamma narsa takrorlanadi. Prinsipi bo'yicha endi hamma sotib olishga shoshiladi va to'lqin ko'tariladi. 4-chi to'lqin. Yana ayiqlarni bozorga tashlanishini va buqalarni qisqa damga chiqarishini ko'rsatadi. Oldinroq sdelkaga kirgan treyderlar yana sdelkalarni yopishga va foydalarini tezroq chiqarishga kirishadi. 5-chi to'lqin. Buqalar dam ob bo'lishgandan keyingi oxirgi harakati. Bu to'lqin tendensiyaning eng yuqori nuqtasi. Barcha aqlli treyderlar allaqachon sdelkalardan chiqishga ulgurishadi va narx faqat his-tuyg'ular va tendensiya abadiy davom etishiga ishonchi borlar tomonidan ushlab turiladi. Bularning hammasi trend bo'ylab harakat qilayotgan asosiy 5 ta to'lqin hisoblanadi. Uni davomi sifatida hali 3 ta correction to'lqinlari keladi. Keling shu 3 ta correction to'lqinlarini bo'linglab tushunib olamiz. Adashib qolmaslik uchun bu to'lqinlarni belgilashga harflar ishlatilgan. Bular A, B va C. A to'lqin buqalarga qarshi ayiqlarning hujumini bildiradi. Sdelkalarni foyda bilan yopgan treyderlar endi bozorni qarama-qarshi tomonga harakatidan foydani qidirishadi va oldingi aqlli buqalar sekin ayiqlarning roliga o'tishadi. B to'lqin endi ayiqlarning hujumini jiddiy qabul qilmagan buqachalar ishga kirishadi. Hali hammasi oldinda deb, sdelkalardan chiqmagan yoki yana narx ko'tariladi degan umidda sdelkalarni ochgan treyderlarni oxirgi kurashini ko'rsatadigan to'lqin. C to'lqin vaziyatni ayiqlar to'liq qo'llariga olgan paytda. Bu xaridorlarni umidi bir tiyin bo'lib, sdelkalarni zarar bilan yopishlari bilan tugaydigan to'lqin hisoblanadi. Biz hozir Elliot to'lqinlari patterni uptrend holatidagi harakatini ko'rdik. Endi shu downtrend holatidagi harakatni ham bo'linglab ko'rib chiqamiz. Pastga yo'nalgan trend, downtrend holatidagi vaziyat. Birinchi to'lqin ayiqlarni ishga kirishi bilan boshlanadi. Qoida tariqasida bu aktivni sotish vaqti kelganiga qaror qilgan treyderlarni birinchi qadami bo'ladi va narx pasaya boshlaydi. 2-chi to'lqin buqalar ayiqlarni damga chiqarib ishga kiradigan payti. Betta treyderlar birinchi to'lqin tugadi deb sdelkalardan chiqishadi va natijada narx ko'tariladi. Biroq narx yuqori maksimumlarni yangilamaydi va narx harakati yana o'zgaradi. 3-chi to'lqin ayiqlarni dam ob bo'lishganidan keyingi yangi harakati. Bu to'lqin odatda eng kuchli va uzoq harakat to'lqini deb hisoblanadi. Betta treyderlarning asosiy qismi narxga e'tibor berishadi. Oddiy qilib aytganda, bozorda hamma narsa takrorlanadi prinsipi bo'yicha endi hamma sotishga shoshiladi va to'lqin pasayishda davom etadi. 4-chi to'lqin yana buqalarni bozorga tashlangani va ayiqlarni bo'lsa qisqa damga chiqishi kuzatiladi. Oldinroq sdelkaga kirgan treyderlar yana sdelkalarini yopishga va foydalarini yana chiqarishga kirishishadi. 5-chi to'lqin ayiqlar dam ob bo'lishganidan keyingi so'nggi harakati. Bu to'lqin tendensiyaning eng pastki nuqtasi. Barcha aqlli treyderlar allaqachon sdelkalardan chiqishga ulgurishadi va narx faqat his-tuyg'ular va tendensiya abadiy davom etishiga ishonchi borlar tomonidan ushlab turiladi. 5 to'lqinli impuls tuzilishidan keyin yana 3 to'lqinli correction mavjud. Bo'yi aytganimdek, adashmaslik uchun bu to'lqinlarni belgilashga harflar ishlatilgan. Bular A, B, C. Demak, A to'lqin ayiqlarga qarshi buqalarni qattiq hujumini bildiradi. Sdelkalarni foyda bilan yopgan treyderlar endi bozorni qarama-qarshi tomonga harakatidan foydani qidirishadi va oldingi aqlli ayiqlar sekin buqalarni roliga o'tishadi. B to'lqin endi buqalarni hujumini jiddiy qabul qilmagan ayiqchalar ishga kirishadi. Hali hammasi oldinda deb sdelkalardan chiqmagan yoki yana narx pasayadi degan umidda sdelkalarini ochgan treyderlarni oxirgi kurashlarini ko'rsatadigan to'lqin. C to'lqin vaziyatni buqalar to'liq qo'llariga olgan paytda. Bu sotuvchilarni umidi bir tiyin bo'lib, sdelkalarini zarar bilan yopishlari bilan tugaydigan to'lqin hisoblanadi. Tushunishimiz uchun xullas, Elliotning o'zi bu to'lqinlarda birinchi navbatda treyderlarni hissiy va psixologik holatini ko'rgan. Hozir sразу aytishim kerak, mavzuni diqqat bilan chalg'imasdan ko'rishimiz shart bo'lgan qismiga o'tamiz. Chunki iloji boricha diqqatni jamlaymiz. Elliot to'lqinlarining asosiy qoidalari.
Ralph Elliot'ning to'lqin nazariyasining asosiy qoidalari quyidagilardan iborat. Birinchi to'lqin yangi tendensiyaning boshlanishini va correctiondan keyin tendensiyaning davom etishini anglatadi. Ikkinchi to'lqin bu narxning birinchi qaytarilishi. Ralph Elliot ikkinchi to'lqin hech qachon birinchi to'lqin boshlanadigan nuqtaga yetib bormasligini ta'kidlaydi. Uchinchi to'lqin odatda barcha to'lqinlarning eng kuchli va eng uzunidir. Elliot'ning klassik nazariyasiga ko'ra bu 3-chi to'lqin qolgan to'lqinlardan qisqasi bo'lishi mumkin emas. 4-chi to'lqin yana bir orqaga qaytish. Ralph Elliot 4-chi to'lqinni 1-chi to'lqin o'tgan hududga kirmasligi kerakligini aytadi. 5-chi to'lqin siklning oxirgi impuls to'lqini. Uning davomiyligi 3-chi to'lqinning davomiyligi bilan bir xil bo'lishi mumkin. A, B va C to'lqinlari correction 3-ta to'lqinidir. A to'lqin 1-chi to'lqinning boshlanish darajasidan pastga tushmasligi kerak. B to'lqin 5-chi to'lqin tugagan darajasidan o'tishi kerak emas. C to'lqini ham 1-chi to'lqinning boshlanish darajasidan pastga tushmasligi kerak. Bularning hammasi birinchi qarashda vobshe qiyin ko'rinishi mumkin. Men sizni tushunaman jigarim. Bu narsalarni 2-3 marta chizib takrorlab ko'rsangiz, tez yodda qoladi. Xavotir olmang. Uni ustiga erinchoqlikni hech kim admin qilmagan. Shunga oldinda hali avtomatik Elliot to'lqinlarini chizadigan indikatorlar kutyapti bizni. Hozir sdelkalarni qatta ochishimiz kerak degan savolga tez to'xtab o'tamiz edi, keyin hammasini qattan olishingiz mumkinligini ko'rsataman. Xullas, chalg'imang. Elliot to'lqinlarini ishlatish usullari. Elliot to'lqinlarini qaysi time frame'larda ishlatishimiz kerak? Buni asosiy kitobida keltirilgan time frame'larga bo'ladigan bo'lsak, bu 1 oylik, 1 kunlik va 1 soatlik time frame'lar. Ularning hammasini multi-frame usulida ishlash deymiz. Agar u mavzuni ham o'rganishni xohlasangiz, unaqada kommentariyalaringizni kutaman. Keling misol qilib, menga Amerika Qo'shma Shtatlarini ko'rsating desam, menga shahringizdan turib, "Ana tomonda" demaysiz-ku? Yo'q, uni yer sayyorasi xaritasidan topib ko'rsatasiz, to'g'rimi? Endi shu AQShni, Nyu-York shahrini ko'rsating menga desam, butun mintaqani qanaqadir nuqtasini ko'rsatasizmi? Yo'q, uni Amerika Qo'shma Shtatlari xaritasidan qidirib topib ko'rsatasiz menga, to'g'rimi? Endi shu Nyu-Yorkdagi Ozodlik haykalini menga ko'rsating desam, butun AQShni xaritasidan qidirasizmi? Yo'q, albatta. Uni Nyu-York xaritasidan qidirib topasiz. Buni hammasi uzoqdan tushuntirish bo'lsa ham, bizani ishimizga ham shunaqa ishlaydi hammasi. Oldin katta time frame'lardan boshlab, kichkinarog'iga o'tamiz. Undan keyin ishlaydigan time frame'ga o'tamiz. Elliot qoidalarini yaxshilab eslab qoling deganim bekorga emas edi. Chunki qoidalarni o'zi bizga sdelkaga kirishimizni nuqtalarini ko'rsatadi. Birinchi variantda sdelkaga kirishimizni oson usuli. Ikkinchi to'lqin hosil bo'ldi deylik. Qoidada bilamiz, ikkinchi to'lqin birinchi to'lqin boshlanish darajasiga kirishi mumkin emas. Shundan kelib chiqib, sdelkani trend bo'ylab ochamiz va stopni birinchi to'lqin boshlanishiga qo'yishimiz mumkin. Bu analizimiz aniq ishlasa, bu bizga butun 3-chi to'lqinni ushlashimizga imkon beradi. Ikkinchi variantda sdelkaga kirishimiz oson usuli. Masalan, uchun 2-chi to'lqinni o'tkazib yubordingiz. 3-chi to'lqin tugadi deylik. Bunda ham o'ziga xos foydalansa bo'ladi. Bu misol uchun 3-chi to'lqinchalik foydani qotasini keltirmasa ham yo'dan ko'radiganidek. Yana Elliot qoidalariga qaytadigan bo'lsa, 4-chi to'lqin 1-chi to'lqin darajasiga kirishi mumkin emas. Shu holatdan foydalanib, biz ham asosiy trend harakati bo'ylab 5-chi to'lqinni ushlash uchun sdelkaga kiramiz. Stoppa bo'lsa, 1-chi to'lqin tugagan darajasiga qo'yamiz. 3-chi variantda sdelkaga kirishimizni oson usuli. 5-chi to'lqinni qo'ldan chiqargan bo'lsangiz, zarari yo'q. Bizda hali A, B, C to'lqini bor. Bunda biz A to'lqinini ushlashga harakat qilishimiz mumkin. Agar stoppa 5-chi to'lqin darajasiga qo'yadigan bo'lsangiz, unaqada bizga C to'lqinini ham ushlash imkonini beriladi. Chunki qoidada yozilishi bo'yicha B to'lqin 5-chi to'lqin darajasigacha ko'tarila olmaydi. Xullas, biz shu 3-ta sdelkaga kirish nuqtalarini eng sodda usulida bo'lsak bo'ladi. Aha, bu bo'ldi. Hammasini qoida bo'yicha qilsam, demak bugundan sdelkalar 100% plusda yopiladi degani emas bu. Betta 100% ishlaydigan narsani o'zi yo'q. Shunga risk management qoidalarini esimizdan chiqarmaymiz. O'ylaymanki, bugungi mavzudan keyin grafiklar ko'zingizga boshqacha bo'lib ko'rinadi. Bonus. Xullas, bonusga keldik. Elliot Waves indikatorini qatdan olishingizni videoni oxirida aytaman degandim. Mana marhamat. Video ostida Dado Trader Instagram sahifasiga o'tasiz. Unda stories va aktuali bo'limida qatdan olishingiz mumkinligini ko'rsatganman.
Shunga vaqtni bekor ketkazmasdan tezroq o'tib, indikatorni olish usulini va uni o'rnatish usulini ko'rishingiz mumkin. Jonila omon bo'lsin. Sizlar bilan Dado bo'ldi.